alaykum, hurmatli dinlovchilar. Bugungi mavzu husnbuzarlarga, ya'ni ugrilarga qarshi losyon va niqoblar tayyorlash. Albatta, husnbuzarlar ko'proq balog'at yoshiga yetgan yoshlarda uchraydi. Bugungi tonikimiz ham tinchlantiradi va davolaydi. Bunga kerakli masalliqlar: 25 gram spirt, 5 gram ramashka nastoykasi. Ramashka nastoykasi ham davolaydi, ham tinchlantiradi. Agar ramashka nastoykasi bo'lmasa, aloe nastoykasi ham juda ham yaxshi foyda beradi. So'ng 2 maydalangan levomitsin solinadi. Levomitsin bu antibiotik husnbuzarlarni davolaydi. Va 50 gram qaynagan sovutilgan suv solib, yaxshilab aralashtiriladi. So'ng ishlatishga qulay bo'lgan idishga solinadi. Albatta, bu losyon davolaydi, yuzni tinchlantiradi. Yuzni massaj yo'nalishi bilan artib tozalab olinadi. Niqob qo'yishga tayyor qilib olamiz. Endi niqob tayyorlaymiz. Niqob uchun kerakli masalliqlar: 1 choy qoshiq kaolin, glina deb ham ataladi. Bunga ham 1-2 tomchi ramashka nastoykasi solinadi. So'ng barat kislota porashogi yarim choy qoshiq solinadi. Pichoq uchida sosa ham bo'ladi. Achiq tosh poralarni toraytiradi, ham davolash xususiyatiga ega achiq tosh. So'ng iliq suv solib, shotka yordamida yaxshilab aralashtirib olinadi. Bo'tqa bo'guncha, bir xil massaga kelguncha yaxshilab aralashtirib olinadi. So'ng dahandan tepaga qarab, massaj yo'nalishi bo'ylab turib olinadi. Bu niqobni haftaga 2 marta qo'ysa bo'ladi. Husnbuzarlarni quritadi, davolaydi, yuzni tinchlantiradi. Bu niqob yog'li yuzlilarga ham yaxshi samara beradi. 15-20 daqiqadan so'ng iliq suvda yuviladi.
bu niqobni chuqur tozalashdan so'ng ham qo'ysa bo'ladi. Niqobni tozalagandan so'ng tinchlantiruvchi krem suramiz, so'ng himoya, ya'ni SPF kremini surib olinadi. Bugungi mavzu yakunlandi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.